Qaranglar, O'zbekistonda любой joyga borib, boru, любой joyga borib, o'rnatib qiberaman deyshatdi. 40 ming dollarga biznes boshlasangiz, kuniga 50 dollardan 100 dollargacha pul topadigan bizneslar. Va bundan tashqari bu Elmurod aka ustakamiz har xil turdagi ana shunaqa angarmi, Toshkentlarda ayniqsa juda ko'p hozirgi kunda sanoat zonalari bo'lyapti, o'sha joylarda quradigan bo'lsa 25 metrgacha bes stoyka qilib, katta furalar, katta manlar kirib, bemalol aylanib-aylanib o'ynab chiqib ketadigan joylarni qurib berishar ekan. Hozir stadion do'stlar 40 ming dollarga bitibdi. Mana shu stadion. Taxminan 40 ming dollarga mana shunaqa stadion bitar ekan. Yangi chimlari ham hamma yog'i yangi bo'lib, noldan do'stlar bitar ekan. Hozir to'liqroq obzor beramiz. Buni qurgan ustaka bilan gaplashamiz. O, hurmatli yurtdoshlar, O'zbekiston ahli hozir sizlarga zo'r gap aytaman, zo'r gap bor. 40 ming dollarlik gap gapiraman. O'zbekiston qachon chempion bo'ladi deb qiziqadiganlar. Jahon futbol bo'yicha jahon chempionatiga qachon chiqadi, qachon chempion bo'ladi deb savol beradiganlarga hozir javob topasizlar deb o'ylamayman, chunki buni javobini hech kim bilmaydi, qadrli do'stlar. Men sizlarga 40 ming dollar haqida gapirmoqchi bo'lganim, hurmatli yurtdoshlar, hozir ko'rib turganingiz mana shu mini stadion bo'ladi. Mini futbol maydoni. Shunaqa deymiz. Shunaqami Elmurod aka? Shunaqa, shunaqa. Assalomu alaykum, yana bir bor. Mana shu Elmurod aka, akamiz usta bo'ladilar. Mana shuni stadionda butunlay bir qurgan odam. Shunaqa. Shunaqa aka? Shunaqa. Aka, 40 ming dollarga bitti deyapsizmi? Nechi metrga nechi metr? Balandligi ham voy voy qo'l yetmaydi-ku. Aka, buni balandligi 12 metr, eniga 22 metr, uzunligi 42 metr. Xo'p, uzunligi 42 metr, eniga 12 metr deyapsizmi? Ha, shunaqa. Balandligi 12 metr. Balandligi 12 metr. Eniga nechi? Eniga 22. 22. Shunday katta stadion, shunaqangi yangi holatda, yangi chimlari bilan, mana qarang. Vachshe, nima deydi? Futbol o'ynaganda ham maza qilasiz, yangi chimda. Xuddi shunday, yiqilsangiz ham bilinmaydi. Aka, 40 ming dollarga bitti. Bitti shunaqa. Aka, mana bu duga 2.5 dan tushadi stadionga. Uzunligi 42 metr bo'lsa 18 ta duga tushadi. Hop. Duganing oralig'i 250 dan bo'ladi. Keyin mana u tepada turibdi mana shadalar. Bu shadalarning oralig'i 65 dan bo'ladi-da 47 qator tushadi. İki çekeden 3 metreden joy qoladi. Aylapasi 3 metreden joy qoladi bu stadionni qurilish. Chertojda aylapasiga 3 metreden to'bi mana havo aylanib turgani shamol. Keyin tunikasi mana shu holatda yopiladi orqasini. Tepadan 2 metr joy qoladi-da, pastdan 3 metr joy qoladi, mana shu holatda yopiladi. Skvoznoy bo'lib shamol aylanib turgan. Keyin bu dugalarning ikki boshiga mana qasiga buni temirlab qo'yib, zigzaglar tortamiz mana shu holatda. Stadion qimillamasinga. Bu temirlar o'zimizda bor deyapsizmi? Temirlarni o'zimiz olib boramiz. 40 ming dollarga bitibdi do'stlar. Biz bu yerda hozir bir narsani aytmoqchimiz, ana har tarafdan yorug' bo'lib zo'r turibdi bino. Shunday biznes tashkillayman, qilaman deganlarga Elmurod aka usta akamiz ana shunday stadion va boshqa shunday arkali bir haligilarni temirdan qurib berar ekan. Arzon variant. Shunaqa stadion, bundan tashqari boshqa xizmatlarimiz ham bor. Zamonaviy mog'onalar quramiz, naveslar, teplitsalar quramiz. Katta ishlab chiqarish korxonalarni, sexlarni ustularini bez ustun 25 metrgacha yopib beraveramiz. Aha. Arkali qilib, ikki skat, bir skatli qilib yopib beramiz. 25 metrgacha bez ustun qilib. Bez ustun deganda mana unday arka bo'lganda 25 metrgacha ustun bo'lmaydi. Bemalol tagida mashina, furalar yuraveradi agar. Shunaqa. Yuk uchun desa. Shunaqa. Shunaqa bo'lyapti, to'g'rimi? Angorlar. Tushunarli. Bu aka, nima materialdan qilib berasiz? Shunisini ham aytish kerak edi, arzon tushadi deyapti. Tepasi cherepitsa. Mana karkas deymizmi, mana to'qilgan narsalar nima deymiz? Aka, bu materiallarimiz temir materiallari, konteyner materialdan ishlab tayyorlaymiz. Hop. Aslamni stenkasi 2x2 bo'ladi. 7lik, 8likdan tayyorlaymiz bu stadionni.
18'da duge ketadi. Bu aka mana projektorlargacha qo'yib qo'yilgan garantiyasi qanaqa bu? Masalan, shamolda uchmasligi, boshqa garantiyasi kafolat xatlarigacha yozib berib ketamiz. Garantiyalari bor. Kafolat xatlarigacha yozib, so'roqlar qilib qurib beramiz. Xo'p, nargi ishlaringizda aka chorvaga qiziqadiganlarga, chorva yo'nalishidagilarga qiziqaman deya. Xo'p, ular qancha tushadi aka aytaylik? Bir sotik maydonda. Agar tiplisalarda tiplisa qurdirishadigan bo'lsa, tiplisalarni sotigini quramiz. Sim salafani bilan 7 milliondan quramiz bir sotigini. Salafani bilan pat salafani yopib berib ketishingiz bir sotigi 7 million. 7 million. U temirlari konteyner bo'ladimi? Shu ham xuddi shu materialdan bo'ladi, konteynerdan. Temirini o'zini 6 milliondan qurib beramiz. Temirni o'zi 6 million, 1 million sim salafanlarini yopib berishga ketadi bir sotikka. Agar ko'proq 30 sotik 40 sotik birer gektarlarga qurduradigan bo'lsa, arzonroq qilib chinni o'tib beramiz. Ha, agar de abiyom kattalashsa, abiyom katta bo'lsa, demak yana ham yengillatib berasiz. Narx-navosi ancha yengil bo'ladi. Aka, nima afzalligi bor sizning ishlaringizda boshqalarnikidan? Masalan, arzon tushishini birinchi o'rinda aytyapsiz. Bu konteyner materialini endi odamlarga qulaylik tarafi mana bu bozor temirlardan arzonroq. Agar bu sifati ham bor, sifati endi buni mustahkamligi masalan bozor temirlari 1.8 bo'ladigan bo'lsa, stenkasi buniki 2.2 bo'ladi stenkasi. Aha. Konteyner materialiga bozor temirlariga qarangan keyin arzonroq tushadi. Qulayliklari shu. Shu tomonlama stenkasi qalin, lekin o'zi masalan yaxshi chidash beradi demoqchi. Shunaqa, to'g'ri. Anchadan beri qilamiz. Bu xizmatlar bilan Xudoga shukr biror joyda bir pant yegan joyimiz yo'q. Gap yo'q. Hozir hamma xarajati bo'lib mana 400 milliondan o'tdi deyshapti. Biz endi taxminan chamalab 40 ming dollar deb aytyapmiz. Shunaqaga to'g'ri keladi deb aytishyapti. Shunaqa. Ana chimlari yo va shu noldan qurib berish. Ana yangi chimni yangi rezinkalarni to'kib qo'yishibdi. Gap yo'q. Biz masalan bu stadionni har xil qilib kelishsak bo'ladi. Masalan biz mana-mana temiri bilan temirini o'zimiz olib boramiz. Qayerga borsak temirini o'zimiz olib borib o'zimiz tayyorlab qilamiz bu stadionni. Tunikasini olib berishi mumkin. Bu chimini o'zlari o'zi bostirib olishi ham mumkin. Biz ko'proq mana bu temir xizmati bilan tunikasini olib bersa, tunikasini yopib beramiz. 170 millionga qilamiz vodiy bo'ylab. Tunikasini olib bersa, o'sha narx ichida yopib beramiz. O'sha narx ichida tunikani ham yopib beraveramiz. Shunaqa. Mana eshitdilaringmi do'stlar, vodiy bo'ylab deyshapti. O'zbekistonda aytilgan joyda qilib beraverasiz, qurib beraverasiz. O'zbekiston bo'ylab qilib beraveramiz, lekin voqa taraflarga chiqqanda jinday narxlarimiz yo'q qo'shiladi. Yo'kira hisobiga, chiqim hisobiga, rasxod hisobiga ozroq qo'shiladi. Atak ish sifati o'sha shu holatda bo'ladi hamma joyda. Mana davlat standarti, mana ikki yoniga bir tarafiga tribunalar qilib beramiz, uzun qilib 30 uzunligi 30 metr, eniga 2 metr qilib o'tiradigan, ya'ni tomoshabinlar, muxlislar maydon ham qilib beramiz deyshapti o'tirish uchun. Tushunarli. Aka, nech pul masalanda hozirgi kunda stadionlarda nech pul o'ynayapti soatiga? Bir günde bo'lmadi deganda 7 soat, 8 soat o'ynaladi-da. Bularda hozir yangi bo'lsa tim bo'ladi. Yangi bo'lsa, shunaqa. Yangi bo'lsa ko'proq ham o'ynaladi. Kuniga soatda 100 mingdanmi, keyin o'ynaladi. Soatda 100 mingdan o'rtacha masalan vodiydagi deb aytilayotgan bo'lsa, do'stlar, mana ko'rib turibsizlar, agarda shunday stadion bo'lsa, o'zlaringiz hisoblab chiqarib olinglar. Nima biznes qilaman deganlarga mana shunday biznes va bundan tashqari xohlagan turdagi arkalaring bo'lsa, ekrandagi nomerlarga telefon qilsalaring, temir mahsulotlarini mana shu temirlarni o'zini so'rasangiz ham o'zini ham qilib berishadi, mana duga deymizmi? Shunaqa narsalarni ham arzonroq bozordikidan stenkasi qalinroq deb aytishyapti. Xo'p, tribuna deyilganda do'stlar, mana buni yonidan ham yomg'ir tushmasligi uchun stoyka qilib, mana odam o'tiradigan qilib uzun qilib mana yo'laklarni, ya'ni tomoshabinlar uchun joyni nazarda tutib aytishyapti. Mana shu narsa tribuna bo'lar ekan. Bular ham aytganingizda 2 qator, 3 qator qilib qurib berishaverar ekan.